Assalomu alaykum barchaga. Siz prava imtihoniga onlayn tarzda tayyorlanmoqchimisiz? Unda men, Fazliddinov Diyorbek, sizlarni 7 kunda prava imtihonidan 20 ta testdan 20 ta ishlashingiz uchun tayyorlab beraman. Prava testida eng ko'p qiynaladigan joy bu kalitlardan ketmaslik, ya'ni to'g'ri signal so'zni topa olmaslik hisoblanadi. Men, Fazliddinov Diyorbek, sizlarga ana shu kalit so'zlar bilan oson tarzda 1200 dan ziyod testlarni yodlashingizga yordam beraman. Kurslarimga onlayn yoki offlayn ekspress kurslarimizga qatnashish uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, kurslarimiz haqida batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Sizni eslab qolish qobiliyatingiz yaxshi bo'lmasa ham, biz oson usullar bilan, hayotiy misollar bilan olib kelib, ko'z oldingizda tasavvur qildirib, o'sha narsani tez yodlashingizga va natijaga 7 kunda erishishingizga yordam beramiz. Ekspress kurslarimizga qatnashib, prava imtihonidan yetarli natija olishingiz uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin.